Aziz singilarimiz, opalarimiz, o'rtoqjonlarimizga hozir eng trenddagi ketayotgan ipakdan mana bu fasonli ko'ylagimizni bitta ko'rsatib o'taman. Ko'ryapsizlar, fason juda ham необычный, orqalarida ham shunaqa необычный кокетка lari bor. Mana hammanglarga yarashib ketaveradi, kenggina bo'lib turadi. Bu razmer 1-2li standartga ketadi, biri 54 gacha, ikkisi 58 gacha sig'adi. Opalar, ko'ryapsizlar, qo'llari shuni shunaqa необычный osilib turadi. Razmer 48 dan 58 gacha, material ipak. Ketdi, расцветка larni ko'rsataman yaqinroqdan. Xo'p, mana bu расцветка larga e'tibor beramiz. Tovlanadigan ipak materialimiz. Orqalariga bitta qaranglar, shunaqa кокеточный, необычный qilingan orqalari. Hammaga yarashib ketaveradigan fasonlar. Mana uzoqroqdan ko'rsataveramiz. Mana ko'ryapsizlar, необычный ranglarini qaranglar. Hozirgi eng marafondagi trend ranglar. Mana bu rangga qaranglar, фисташка ni.